onangiz o'zini sevsa, Allohga hamdir. Volidangiz o'ziga rus, zo'r restoran, kiyim-kechak, do'konlar, moddiy narsalarni xohlasa, kirib 2 rakat shukr namozi o'qing. Alloh sizni onangizni ikki dunyosi odam qilsin. Farzandlar onasini yo'qotguncha erkalanib, og'irini tushirib, dardini aytib yashaydi. Yengillarkanmanmi deb uyga shoshilib borib, barcha gaplarini aytib, yana to'lib toshguncha tark etishadi. Ona esa yana bolam qachon kelarkan deb kutganicha. Eng qizig'i oilada nechta bola bo'lsa, hammasi kelib dardiga davo qilishadi. Ammo lekin onasining qalbidagilarni tinglashga kelganda esa onangiz sizni dunyoga keltirib, katta qilib to'g'ri yo'lni ko'rsatdimi? Tamom. Endi onangizga osilishni tavsiya qiling. Qo'ng'iroq qiling. Ahvolini so'rang. Yaxshi ko'rishingizni ko'p-ko'p ayting. Nima xohlashingizni so'rang. Olib bera olmasangiz, boladan sizga dunyolarni bergin. Shirinliklarni olib, go'shtlarni pishirib, eng oldi atirlarni, parfumlarni sotib olib bering. Qirolicham deng. Onangizni aslo yolg'izlatib qo'ymang. Aslo. Agar onangiz ham bu narsani o'zi uchun qilsa, mashalloh, Allohga ham ayting. Rahmat ayting. Rahmat onajon. Bugun o'zingizga ko'ylak olibsiz. Rahmat onajon, bugun dam olibsiz. O'zi uchun qilgan har ishiga rahmat ayting. Yutqazib bering. Hokizo turing. Yutqazsangiz onangizga yutqazibsiz-da. Ahmoqman deding. Sizsiz hech narsaga aqlim yetmaydi-da deding. Yaxshiyam siz borsiz deng. Siz uchun chekkan mashaqqatlarini mingtadan bittasini bilasiz xolos. Onajonim, yuzingizdagi tabassum uchun rahmat deng. Bilasizmi, onalar tabiatdan, yaralish jihatdan Allohga qarzdir. Chunki Alloh yaratuvchi. Onalar ham yaratuvchi. Bu dunyoda hadis-i qudduslarimizda ham keltiriladiki, har bir inson o'zi inson so'zining ma'nosi unutuvchi, arab tilida ham kelib unutuvchi degan ma'noni anglatadi. Biz xomsiz ingan bo'lamiz va o'z nomimiz bilan unutuvchimiz. Gohida bilib, gohida bilmay turli xil kechinmalar, hissiyotlar ta'sirida bir-birimizni xato qilamiz. Nafaqat onamizni, balki onalarimiz, biz onalar farzandimizni ham xato qilamiz. Hech o'ylab ko'rganmisiz, o'zingizga savol berganmisiz? Biz o'ylaymizki, farzandlar bizning meni mulkim deb qaraymiz-da, meni mulkim deb qaraymiz. Va yaqinda shu narsani o'qib qoldimki, kesib onalar ham farzandimizdan kechirib so'rashimiz kerak. Qanday o'zingizga savol beringchi, oxirgi marta qachon farzandingizdan meni kechir, senga yetarlicha vaqt ajratilmagani uchun deb kechirim so'radingiz? Qachon? Hozir ana shu imkoniyatni men sizga yaratib beraman. Va yana bitta narsa, olimlar tomonidan aniqlangan mana biz eng muqaddas din haqiqatdan bizni peshonamiz sajdaga tekkanda, epifizlarimiz ezilganda qalbimiz orom bo'ladi. Bugun ana shu o'zi farzandi baxtli bo'lishini xohlagan inson va farzandi baxtli bo'lishini xohlagan ona har doim kamida 7 marta bolasini quchoqlab peshonasidan qalb ko'zidan o'pish kerak. Bugun men ana shu sharoit
sharoit yaratib beraman sizga. Onalar farzandlaringizni ilmingiz bezlaridan o'pib, bag'ringizga bosib va hammani oldida ulardan kechirib so'raysiz. Vaqtida yetarlicha e'tibor berayotganligingiz uchun. Bundan keyin yana bitta surpriz bilan uniki. Qani marhamat, onalar bu aranızda kan. Oy bilan tem chaqiringlar shahzodan onasini kiritinglar bu yerga. Ya'ni, bu yerda hozir itni qo'shish kerak. Tasdiqlayapsizmi?
Faizga tiz tushib qo'llarida o'qiyapti ona qizim. Marhamat, farzandlaringiz.